Bugun Samandar akamiz kunda to'y. Kelin keladi. Asrli dasturlar sahna bezaklarida Rahmatjon ukamiz hofiz. Qarang, Yusuf aka, bir narsa devarim. Samandar aka to'ylar Bugun muborak bo'lsin. Samandar akam uyida to'y. Xudoyim muqaddas shukur. O'ngimdan bo'lsin. Havo. Degan kelinni oyoqlar yarasin, Xudoyim. Baxtli bo'lsin bog'alar. Rahmat. Rashid aka, Rashid akam, Rashid akam mana. Rashid akamlar. Baxtli bo'lsinlar hammasi. Bugun hamma jamu jam. Havo tabriklaymiz. Samandar akam tabriklaymiz. Kechqurun qaysi to'yxonada to'y? To'ylari. Qaysi to'yxonaning oti bu? Xudo xohlasa, Xonsaroy to'yxonasini kutamiz soat 6da. Jumadar akamga like bosinglar. Jumadar akamni ayamanglar like'ni. Rahmat, rahmat. Like qildatin. Bugun Dilshodbek studiyasi xizmatda bugun.